Saida Mirziyoyeva Buyuk Britaniya parlamenti Jamoatlar palatasi spikeri Lindsey Hoyle bilan uchrashdi. Markaziy Osiyo bo'yicha umumpartiyaviy guruhning tashkil etilishi Buyuk Britaniya va mintaqamiz mamlakatlari parlamentlari o'rtasidagi muloqot uchun asos bo'lishiga ishonch bildirildi. Biz guruh delegatsiyasini O'zbekistonda qabul qilishga tayyormiz. Ko'p asrlik tarixga ega parlament binosi bo'ylab ajoyib ekskursiya bilan yakunlangan samimiy uchrashuv uchun janob Hoyle'ga minnatdorlik bildiraman, deb yozadi O'zbekiston Respublikasi Prezident administratsiyasi rahbari Saida Mirziyoyeva. Shuningdek, Buyuk Britaniya bosh vazirining investitsiyalar bo'yicha maslahatchisi Varun Chandra bilan ham uchrashuv o'tkazildi. Qo'shma loyihalarni amalga oshirish istiqbollari muhokama qilindi. Janob Chandra O'zbekistondagi islohotlarni, ayniqsa iqtisodiyotni rivojlantirish va investitsiya muhitini yaxshilash borasidagi ishlarni katta qiziqish bilan kuzatayotganini ta'kidladi. Erishilgan kelishuvlar mamlakatlarimiz farovonligi yo'lida yangi amaliy tashabbuslar va uzoq muddatli sheriklik uchun asos bo'lib xizmat qilishiga ishonaman, deb yozadi Saida Mirziyoyeva.